Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi dars mavzuimiz kombinatsiyalangan pedikyur bajarish. Ishni boshlashdan oldin bir martalik niqob kiyib olamiz va antiseptik yordamida oyoqlarni zararsizlantirib olamiz. Kombinatsiyalangan pedikyur bajarish uchun oyoqlarimiz quruq bo'lishi kerak. Pushir yordamida biz kutikula yonini ko'tarib olamiz. Va undan so'ng apparat bilan yonlarini tozalab chiqamiz. Tırnoq yonlarini tozalab bo'lganda, qisqich yordamida kutikula yonlarini kesib olamiz. Qurigan terlari obilgandan so'ng apparat yordamida yonlarini silliqlashtirib olamiz. Bu oyoqlarini tugatib bo'lgandan so'ng boshqa oyoqlariga xuddi shu harakatlar bilan o'tamiz.
shu bilan oyoqni tozalab bo'lgandan so'ng suv yordamida artib chiqamiz. Ter qurmasligi uchun albatta tirnoqlarga va teriga yog' surib olamiz. Va uqalash harakatlar bilan yog'ni tirnoqlarga surib chiqamiz. Shu bilan mashg'ulotimiz yakunlandi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.